Nigohlarim o'siz yig'laydi. Orzulardan kechib bo'ldi. Kimning rasmini ko'rib o'tiribsiz? Og'aylarim bilan gaplashyapman. Aldavatdi, qizlarning rasmini ko'ryapti. Nima deyapti bu? Yo, menga ishon yoki apuvelarga ishon. Qatki ketvas. Og'aylar bilan aylanib keling. Yana aldavatdi, qizlarning oldiga ketyapti. Hali qizlarning oldiga ketvasmi? Yo, menga ishon. Akani dugoningga ishon. Sho'rva qoraman bir kun. Shohir aka, ovqatingizmi? Osh qilib qo'ydim bugun. Yo, rahmat, qornim to'q. Qorni to'q bo'ladi, qizlar bilan ovqatlangandan keyin mazza qilib. Hali qizlar bilan ovqatlanib ham yuribsizmi? Mashtimga kelishdim, mash. Xorozing bor-ku. Qayerdan kelas? Ishda, qayerdan kelib? Hozirda kishiramiz. Men ataylab mashinangizga keshani solib qo'ygan edim. Xo'sh, kesha. Qayerdadilar? Rostdan ishdaydi, boshqa joyga bormadi, zubdayu. Voy. Ko'rdingmi? Ishonchi yo'q dedim-ku bunga. Uzr. Va, zapal, ushlab oldim. Xotiringga yetib beraman, zapal. Yomon jonimga tegib ketding lekin, bori. O, kalxat. Agar yana bir marta quloqlik qiladigan bo'lsang, ovqat qo'raman, tushundingmi? Tushundingmi? Agar quloqlik qilmasdan jim turadigan bo'lsang, qara, sarob bola shu yerga xomiy qilib qo'shib qo'yamiz. U yoqda mashina, uy, umraga ikkita chipta, nodirli batutdan sertifikat, iPhone 14 har xil sovg'alar bor. Sen ham qo'shib qo'yamiz 25 ta. Yoningga bitta dugona ham qo'shib beraman. Bo'ladimi? O, akang kuchaydi. Akang kuchaydi. Qoshlaring qaramadi. Sochlaring